Qanday bo'ladi? Ko'rishinglar mumkin, qulonni yengil joyiga yetib oladi. Mana bu hasharot tortilmaydi. Bu yerda ko'rishinglar mumkin. Под дерево formatda, такой boshqacha stilda chiqyapti. 60 ga 120, bu yog'imizga 75 ga 150. Ko'pchilik savol beradi bizga, 60 ga 120 bilan 75 ga 150 стык ligi yemasa, qanaqa yaxshi chiqaveradimi degan savol berishadi. Yo'q, чётко chiqadi mana. Hech qaysi стык ulanmagan. Bu yog'imizda ham стык i ulanmagan, o'zi отдельный. Chunki bu отдельный акцентный zona bo'lgandan keyin ajralgani hech qanaqa zarari yo'q. Bu yog'imizda bo'lsa молдинг larni ko'rishingiz mumkin, такой аккуратный дизайнерский ishlar bilan qilinyapti. Замцовка, sayqallashlar защита qilib qo'yilgan. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar, videoni qurilish qilayotganlarga jo'natib qo'yinglar. Kafel xizmatlari bo'yicha Shaxta servis jamoasiga murojaat qilaverasizlar. Pollarni ham mana izolyatsiya qilib qo'yilgan. Atlas izolyatsiyalarida bordyurlarni bo'lsa ona bolakili vedosini qilib qo'yilgan. Bitta videoga layk bosib qo'yasizlar.